Biznes qilish uchun zo'r variant Xitoyniki Optum bozori. Narna tanishtirib chiqamiz. 2 ga 33 ming so'm ekan bular. 7 yosh. 7 yosh. Pachkaga necha pul qilib berasiz bular? 4,5 ming. 4,5 ming so'm ekan bular. Hech kim bermaydi. Adyol, pampers. 4,5 ming so'm. Qalin nachos. Bular 17,5 ming so'm ekan. Pachkaga 10 ming so'm ekan, hammasi 10 ming so'mdan ekan. Ichi nachos 10 ming so'mga shapka bormi? Pachkaga 25 ming so'm ekan. Assalomu alaykum, opa. Pachkaga 5 ming ya bular. Voy, yesiz anaqaga olma. Pachkaga 8 ming so'm ekan. Bizni olmang rasmga. 65 ming sotyapti. Pachkaga 55 ming so'm ekan. Ming ya bular. 41 ming so'm ekan. 48, 50. Bularki 19 ming so'm ekan. Детский ekan bular. 27 ming so'm ekan pachkaga. 28 ekan bular. 8 ming ekan pachkaga. Razmer qanaqa aka? 5 sana cho'z sana. Necha pul qilib berasizmi? 35 ming qilib beramiz pachkaga. Ikkitalik bo'lar razmer. Necha necha 7 yoshga yosh bilan 6 yoshga tushadi. 30 ming ya bular. 30 ming so'm. 55 ming so'mdan ekan. Xolani ustidagi narsalar. Kamzillar, qalin, nachos. Bular 10,5 ming qilib berar ekan. Kattalar, qalin. Bular 19 ming ekan pachkaga.